Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz asinxron va sinxron dvigatellar haqida gaplashamiz, afzalliklari va kamchiliklarini ko'rib chiqamiz. Asinxron dvigatellar deb statorda hosil bo'lgan magnit maydon chastota tezligi rotorning tezligidan oldinga o'tib ketishi yoki rotorning tezligi orqada qolishiga asinxron dvigatellar deyiladi. Asinxron dvigatellar asosan ikki turga bo'linadi: qisqa tutashtirilgan rotorli va faza rotorli. Asinxron dvigatellar sanoatda ishlab chiqarishda eng ko'p qo'llaniladigan dvigatel hisoblanadi. Bunga sabab tan narxining arzonligi, tuzilishining soddaligi hisoblanadi. Eng katta kamchiligi bu reaktiv quvvatni ko'p iste'mol qilishi, tezligi yuklamaga bog'liq hisoblanadi, ya'ni yuklamaning oshishi bilan tezligiga ta'sir qilinishi mumkin. Asinxron dvigatellarda asosan sirpanish hisobiga magnit maydon chastota tezligi bilan rotorning tezligi bir-biridan farq qiladi. Bunda sirpanish S harfi bilan belgilanadi, ya'ni sirpanishni quyidagicha formula bilan topishimiz mumkin. Asinxron dvigatelning birkasida 1440 obrot minutni ko'rishimiz mumkin. Bunga sabab u yerdagi sirpanish hisobiga rotordagi tezlik statordagi magnit maydon tezligidan orqada qoladi. Buni asosan sirpanish foizlarda belgilanadi. Buni topish uchun biz magnit maydon tezligidan rotorning tezligini ayirib, magnit maydon tezligiga bo'lamiz va 100% ga ko'paytiramiz. Bunda bizda statorda hosil bo'lgan magnit maydon tezligimiz 1500 obrot. Bundan rotorning tezligini ayiramiz va statorni magnit maydon tezligiga bo'lamiz va 100 ga ko'paytiramiz. Bunda bizda kelib chiqqan qiymatimiz foizda kelib chiqadi. Ushbu dvigatelimizda 4% sirpanish mavjud ekan. Sinxron dvigatellar. Sinxron dvigatellar asosan ikki turga bo'linadi: ayon qutbli va noayon qutbli bo'ladi. Ayon qutbli sinxron dvigatellar asosan 1,5 obrotgacha bo'lgan dvigatellar hisoblanadi. Noayon qutbli sinxron dvigatellar esa asosan 1,5 dan 3000 obrotgacha bo'lgan dvigatellar hisoblanadi. Sinxron dvigatellarning afzalliklari: sinxron dvigatellar o'zining aylanish momentigacha bo'lgan yuklamada tezligini o'zgartirmaydi, ya'ni sinxron aylanadi. Buning xarakteristikasi qattiq xarakteristika hisoblanadi. Sinxron dvigatellar o'zining aylanish momentigacha bo'lgan yuklamalarda o'z tezligini o'zgartirmaydi va sirpanish bo'lmaydi. Sinxron dvigatellar asosan ishga tushirish vaqtida asinxron rejimda ishga tushiriladi va vazbuditellar orqali qo'zg'atish chulg'amaga tok berish orqali rotorning tezligi bilan statordagi magnit maydon chastota tezligi bir-biriga nisbatan sinxronizatsiya qilinadi. Sinxron dvigatelning eng katta kamchiligi bu konstruksiyasining murakkabligi va tan narxining qimmatligi hisoblanadi. Asinxron dvigatellarda esa tan narxi arzon, konstruksiyasi esa sodda hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Darslarimiz davom etadi. Obuna bo'lishni unutmang.